Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz mehmonlari. Navbatdagi videomizni Andijon mashina bozoridan, Gent avtomobillaridan boshladik. Birinchi avtomobilimiz 2020-yil, 140 000 yurgan ekan. Mashinamiz birinchi payt semixanikada. Avtomobilimizni motor qismi 2 semini, motor holatlari. 1 yevromi? 1 yevro. 3 litr choklari, xullas gazlari bor. Abagrev sidinlargacha bor ekan. Oldi farlar, amerikanga farlar taqib qo'yilgan. Balonlar ekan, balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Kruговой tonirovka ekan mashinamiz. Linoni ko'rish chiqdi, mana salon holatlari. Tonirovka ruxsati 11 oy bor, yana akalar tonirovka ruxsati 11 oy bor ekan. Va mana salon holatlari ko'rishingiz mumkin. Tomlari akalar mana ko'ryapsizlar, alikantora qilingan ekan. Xullas salon holati vash ideal, chotki, orqa stoplar optira i bagajimiz akalar mana polni shunka bo'lgan ekan. Tabletka propanda i bagajimizda mana chok holatlari, avtomobilimizni orqadan ko'rinishi. Motor hadoylari qanaqa aka? 100. Yaxshi, ha? Motorda rasxot yo'q. Umuman rasxot yo'q ekan. Hadoychi? Hadoy ham yaxshi. Xullas akalar, mashinamiz tomigacha shunki ekan. Qayerda mashinasi aka bu? Asakani mashinasi. Kraskasi? Petnosi bor, mana shu kirilodi. Bitta orqa chap kirilodi, akalar shu kirilodi, petnosi bor deyilyapti. Qolgan joylari yaxshi. Qolgan joylari yaxshi, toza. Narxini qancha deyapsiz aka? 11 ming kami. 11 ming kami bor. Bozor ham qildimi, savdosi ham bo'ldimi? 1200. 1200 ga berilmadi. Chiqib qo'ysa barakasi ko'tam. Ustiga yursinglar akalar, Brexton yursinglar, barakasi ham bo'lib ketar ekan. Variant Barter Bank. Yo'q, bank bilan o'ramiz variant. Devo bo'lsa yaxshiroq mashina bo'laveradi. Bank qilib olsanglar bo'laverar ekan akalar. Devo mashinalar bo'lsa, xullas yangiroq, yaxshiroq mashinalar bo'lsa, Barter ham bo'lib ketaveradi deyapti. Telefon nomeringiz? 93lik 063 2272 raqamlariga aloqaga chiqib ko'ramiz. Navbatdagi avtomobilimiz akalar, Dakmon Blue svetdagi, xullas Gentra mashinamiz 2023-yil, 7600 km yurgan ekan, 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, padranli choklari, utilitlar. Xullas akalar, endi yangi mashinani obzor qilish hojat yo'q, endi bir qator hamyoqni ko'rsatib o'tib ketaveramiz, to'g'ri tushunamiz. Balonlari kelsak, balonlarimiz to'rtta yangi balon, xullas 7600 km yurgan ekan. Kruговой tonirovka. Mana salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Avtomat korobkada xullas luklari. Hozir qolgan ma'lumotlar egalaridan bilib o'tib ketdik. Programma qilingan, ha? Akalar, xullas ko'ryapsizlar, mashinani minishga tayyor qilib qo'yishibdi. Bagaj qismiga kelsak, mana zapaskalar vaqti tushmagan, mashinamiz xullas akalar yangi. Endi hali obzorga hojat yo'q, bir qator sizlar hali nima qilganlar uchun endi bir qator ko'rsatib o'tib ketaveramiz. Mashinani mana ko'rinishi orqadan. Aka, kraskasi qanaqa mashinani? Toza, 7600 km yurgan ekan, 23-yil, kraskalari toza, 3-chi pozitsiya avtomat korobkada. Nimami? Narxchi? 15700 kami. 15700 kami bor, savdosi bo'ldimi, yo'qmi? Yo'q, endi. Endi, xudo xolasa, variant Barter Bank? Faqat narxga, faqat akalar narxga sotiladigan. Qayerda mashinasi? Qanjoshda. Shaharda mashinasi ekan. Telefon nomeringiz? 98-lik 200 2702 raqamlariga akalar aloqaga chiqib ko'ramiz. Navbatdagi avtomobilimiz oq rangdagi Gentra mashinamiz 2019-yil, 97 ming yurgan ekan, 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Avtomobilimizni xullas motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, padranlik choklari, usulitlar, xullas akalar, pokoleniya propan i pokoleniya metan gazlargacha qo'yib qo'yilgan, balonlari to'rtta. Baloni yangi, 4-chi pokoleniya metan, linoni yo'q, ko'riklari, chixollari, mana salon holatlari, avtomat korobkada luklarini ko'ryapsizlar. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. I avtomobilimiz mana salon chixollari ham xullas yaxshi holatda, yangi chixollargacha taqib qo'yilgan ekan. Mashinani olib turib, unaqa rasxot qiladigan joy yo'q deb o'ylayman. O'zingizlar ham bir qator ko'rib, tekshirib olaverasizlar. Temir metan i bagajimiz mana chok holatlari. I avtomobilimiz akalar, buyoqdan bagaj choklari. Mashinani mana orqadan vidi. Aka, motor hadoylari yaxshimi? Bor aka.
Yaxshi, motorda rasxod yo'q. Yo'q, rasxod yo'q, kraska toza. Hadoylari ham yaxshi. Hadoyda ham ishi yo'q, ha? Hadoyda ham ishi yo'q ekan akalar, kraskalarini ham toza deyapti. Mashinaning holatini ko'rib turibsizlar. Bu aka qayerda mashinasi? Xo'jovatda mashinasi. Kraskasi ham toza ekan, narxichi? 12,5 ming, ozgina kami bor. Savdosi bo'ldimi yo'qmi aka? Savdosi. Variant barterdan qanaqa yo'llari bor? Faqat naqdga mashina o'zingizlardan. Dehqonchilik. Mashina akalarimiz o'zlaridan, dehqonchilik. Xullas, dehqondan jentra so'ragan akalarimiz telefon qilib gaplashib kelishib olaveramiz. Telefon nomeringiz? Hozir telefon nomerini aytishadi. Mashinani mana holatini ungacha ko'rib turasizlar akalar. 90lik 773 92-90 raqamlariga shtir etib aloqaga chiqib boraveramiz. Bizdagi avtomobilimiz oq rangdagi Gentra mashinamiz. Xullas 2021-yil 69 ming yurgan ekan. Xullas mana mashina o'tib olsa, hozir oldingi kapotlarni ochib, akalar qolgan ma'lumotlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. 3-chi pozitsiya avtomat korobkada mashinamiz mana holatini o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar. Oldi faralar amerikanka. Motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, adramlik choklari, usulitillar, gazlari bor. Balonlariga kelsak, balonlari ham yaxshi holatda. Kurgovoy tonirovka ekan. Tonirovka ruxsati. Xullas bor deyapti. Linoning ko'rish chixol, salon holatlari, multirullar, i mana salon holatimiz akalar ko'ryapsizlar, mana luklari ham ko'rib turibsizlar. İyi mana bu yoqdan akalar, aha, salondan ko'rinishi. Xullas, mashina multirullagacha taqilib qo'yilgan ekan, hamma yo'g'i. Orqa stoplar optira. İyi bagaj qismiga kelsak. Polni shumkami? Mashina polni shumki ekan. Temir metallari, iyi bagajimiz akalar, mana choklari. 4-chi paketlarda metan, ha? 4-chi paketlarda metan gazlargacha bor ekan. Avtomobilimiz bo'ldi aka, hozir o'taman orqadan, mana ko'rinish. Motor hadoylari? Go'zal. Yaxshi. Motorda rasxod yo'q. Yo'q. Hadoyda ishi? Bor yo'q, 69 ming kilometr yurgan, ha? 69 21 mida aka? 21-yil 69 ming yurgan, 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Mashinamiz bir qo'l minilgan mashina ekan. Kraskasichi? Top-toza. Kraskasi ham toza. Olib borib ko'rsatib, tekshirib olish kerak aka. Xullas, bemalol tekshirib olaverasizlar. Qayerda mashinasi ekan aka? Chem shaharda mashinasi, xullas Chemda mashinasi. Narxi 13300 kami bor. 13300 kami bor. Bozor ham qildim aka, savdosi bo'ldimi? Qancha? 12,5 ga berilmadi. 12,5 ga berilmadi. Variant barter bank. Narxi. Faqat narxga. Telefon nomeringiz aka? 99lik. 559. 00.07 raqamlariga aloqaga chiqib ko'ramiz. Bizning avtomobilimiz oq rangdagi Gentra, mashinamiz 2022-yil 38 ming yurgan deyapsiz-a, 38 ming yurgan. Xullas 3-chi pozitsiya avtomat korobkada avtomobilimiz. Xullas akalar, motor qismiga kelsak, motor holatlari, podramnik, choklari, usulitillar. Xullas akalar, mashina xullas oldi. Faralar amerikanga fara taqib qo'yilgan, mashina minishga tayyor. Bloger mingan mashina akalar, o'zimizni tanishtirdi mashinalari, balonlari kelsa, balonlarimiz yaxshi holatda. Bitta bloger ukamiz minib yurgan Linoning ko'rish chixol, salon holatlari ko'ryapsizlar, luklari 3-chi pozitsiya avtomat korobkada. Videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yamiz. Iy avtomobilimiz bu yoqdan mana salondan bir qator ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metallari, iy bagajimiz akalar zapaska tushmagan, ha? Ko'ryapsizlar, zapaskalari tushmagan ekan, 4-5 yillari akalar shunga bo'lgan. I bagajimiz bu yoqdan choklari, orqa stoplar ham optira stopgacha taqib qo'yilgan. I mashinamiz mana holatini ko'ryapsizlar. Amerikanka optira, xullas 38 ming yurgan mashina bor yo'g'i. Aka, motor hadoylari chotki, xudo xolasa, motor rasxod yo'q, hadoylar 4 ta yangi balongacha taqib. Shu spravka bir qo'l minilgan mashina. Bir qo'l minilgan mashina ekan. Akalar, davenis ham chiqib o'radi deyapti, kraskasi? Top-toza. Kraskasi ham toza. Qayerda mashinasi aka? Asakaniki, meni ko'rsatdi. Na, xullas mana Zafarbek ukamizning mashinasi, xullas asakalik, ular kraskalari ham toza deyapti. Buni narxini qancha deyapsiz endi? 14100 xayriga o'tib beraveramiz. 14100 kami ham bor, variant barter bank, barteri bor, devo mashinalariga. Variantga chiqmaydi, bank yo'q, ha? Telefon nomeringlar? 33 kodi bilan. 33lik 177 00 17 raqamlariga aloqa chiqaring. Rossiyadan telefon qilib, primo tushamaydigan bo'lsa,
Aka Telegram'dan yozsin. Shu qulay variant. Xullas akalar eshitdilar, Rossiyadan telefon qilib, tushunmayotgan bo'lsanglar, Telegram'da yozsanglar, akalar Telegram ham bor. Xullas bemalol gaplashib kelishib olaverasizlar. Albatta, avtomobilimiz oq rangdagi Gentra, mashinamiz 2019-yil, 100 qancha ham yurgan deyapsiz? 127 ming yurgan, 3-chi pozitsiya avtomatik korobka. Ultra amerikankalargacha taqilgan iy avtomobilimizning motor holatlari, padramlik shoklari, ustritlar, xullas hamma yo'q joyda ekan akalar. 4-chi pakleni metallargacha qo'yilgan, balovlari kelsa balovlarimiz ham yaxshi holatda. I avtomobilimizning saloni. Linoni yo'q, ko'ringlar, chixollari mana salon holatlari, luklari akalar. Avtomat korobka. Orqa panellar tandirovka. I avtomobilimiz ana bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi. Har doimgida bitta aybini aytib o'tiramiz. Mana, mana shu yerdan mashinagacha kiraska. Petnos, ha? Eshik o'tmagan ekan akalar. Bemalol xullas tekshirib ko'rsatib olaverasizlar ekan. Temir metallari, qozonlari ham bor aka. Ko'ryapsizmi, mana qozonlari ham butun zapaska balon, damkrat, kluch hammasi bor ekan. Orqa stoplar ham o'ptira stop. Motor hadoylari yaxshi. Motor hadoylari zo'r aka. Rasvot yo'q. Yo'q. Hadoyda ham ish yo'q, ha? Bemalol tekshir. Xullas motorlar ham akalar tekshirtirgandan keyin pulini sanaveradi. Soatda ishlab turibdi-kan, eshitdinglar, ustingizlarga ko'rsatib tekshirtirib olganlar degan notarisda pulini sanashaveradi, mayli deyshyapti. Kraskasi ash joyda xolos, ha? Ko'rsatib o'tgan joyimizda akalar, narxichi buni. Aka, to'zilib o'tirmaymiz, magazin narxi aytamiz. Siz obunachilaringizga aka 10600. 10600. Izzat ber degan aldanman desa, nabodo. 50 dollar yana xayriga o'tib beramiz. 10600 akalar yana xayriga 50 dollar ham o'tib berishar ekan. Barter, bank variant yo'llari. Kim xohsa kelishamiz. Telefon qilasizlar, akalar do'zlar bilan gaplashib ko'rasizlar. 91 kodi bilan. 91 lik. 611. 611. 0121. 0121 raqamlariga aloqaga chiqaramiz. WhatsApp ham yo'q. Xullas, Telegram, WhatsApp hamma nimalari bor. Mashinamiz 2019-yil, 127 ming yurgan, 3-chi pozitsiya avtomat korobkada. Avtomobilimiz mana holatini ko'ryapsizlar. Telefon qilib gaplashib kelishaveramiz. Mashinaning narxini 10600 kami bor. Biz kanaldan chiqsak yana 50 dollar xolam o'tib men berishadi. Navbatdagi avtomobilimiz 2019-yil, 141 ming yurgan, akalar 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motor holatlari, padramlik, choklari, ustilitlar, xullas 4-chi pakleni akalar propanigacha o'rnatib qo'yilgan. I balonlariga kelsak, balonlarimiz ham 4 ta balonimiz yaxshi holatda. I avtomobilimizni saloni linon yo'q, ko'ringlari, chixollari va salon holatlari, rullarimiz mana Malibu rul, xullas hamma yo'q bor ekan. Rulda hamma yo'q, nulatib qo'yganmiz, abagrev sidini. Abagrev sidini, ha? Abagrev sidini. 50 km bitta polni zapravka bilan yuryapti. Bitta akalar polni zapravka xullas propan bilan 450 km yuryapti ekan. 200 ming, 210 mingga to'layapti, ha? 200 ming, 210 mingga xullas to'layapti ekan. I mana bagajimiz, chok holatlari. Avtomobilimiz orqadan ko'rinishi. Motor hadoylari yaxshimi? Aka, soatda ishlab turibdi. Ham ustasiga olib boradi, tekshirtiradi. Tempo sanaydi. 3ta detalda petnosi bor aka. 3ta detalda akalar petnosi bor ekan, ichiga o'tmagan deyshyapti. Qayerda mashinasi bu? O'zimizga Andijon shahrida. Ana shaharda mashinasi. Kraskasini eshitdinglar akalar, 3ta joyda petnosi bor. Mashinamiz 2000 necha edi? 19000. 141 ming yurgan, 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Narxchi? Narxi aka, agarda sizning kanalingizdan chiqadigan bo'lsa, buni aka 10600 ga beramiz. 10600 bo'lishi. Ha. Kami yo'qmi? Yo'q. Kami yo'q ekan akalar. Variant barter bank. Telefon qilsa kelishamiz. Telefon qilasizlar, akalar do'zlaringiz bir qator gaplashib kelishib olaverasizlar. Telefon nomeringiz 91 kodi bilan 91 lik 611 611 0121. 0121 raqamlariga aloqaga chiqaramiz. WhatsApp, Telegram, xullas akalar telefon qilib tushamaysizlar, WhatsApp, Telegramga ham yozsanglar, aloqaga telefon qilsanglar bo'laveradi. Через Telegram, WhatsApp. Albatta, avtomobilimiz qora rangdagi Gentra, akalar mashinamiz 2023-yil, 75 ming yurgan. Xullas 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Xullas akalarimiz aytayapti, mashina polni shunga bo'lgan ekan. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motor holatlari, padramlik, choklari, ustritlar, 4-chi pakleni, metan gazlarigacha akalar bor ekan. Oldi mana ko'ryapsizlar, faralarimiz amerikanga faraga taqib, nomerlari ham it nomerlarini taqib qo'yishibdi. Balonlariga kelsak, balonlarimiz 4 ta yangi balon taqilgan. Avtomobilimiz mana salonda bir qator ko'rinishi, ular orqa panellar tandirovka bo'lgan, orqa o'ptira stoplar. I bagaj qismiga kelsak. Zapaska balon, temir metallari ko'ryapsan, aytilgandek, polni shumka mashinamiz.
И автомобилимиз мана орқадан кўриниши. Ака, мотор ходовилари? Жойлар. Яхши. Мотор расход йўқ, ходовида иши йўқ. Қайерда бошласи экан? Жалақ. Жалақ худуғда машинаси? Жалақ. Жалақ худуғдами? Жалақ худуғда машинаси экан. Буни нимасини, краскасини қанақа деяпсиз экан? Краска йўқ. Йўқ, тоза. Бемалол тешиттириб кўрсатиб олиш ўради. Нимами нархчи? 16000 ками бор. Бозор қилдими ака, савдоси бўлдими? Qancha qilish edi? 15300 ga berilmoqda. Variant barter bank yo'llari bormi aka? Banki bor. Bank qilib olsa bo'laveradi. O'zi banki bor mashina. Ha, tayyor banki bor. Bankini olib olaman deysiz, qanchaga berasiz? Hisob-kitob qilmayapsiz. Ha, xullas, telefon qilasizlar, akamiz hisob-kitob qilib qo'yadi. Bu yog'ini ham kelishib olsanglar bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 90lik. 756. 756. 34 raqamlariga akalar aloqaga chiqaraveramiz.